Bugun ko'p narsa internet tezligiga bog'liq bo'lib qoldi. Onlayn ta'lim, bank xizmatlari, davlat xizmatlari, xullas, internet bo'lmasa hayot to'xtab qoladi go'yo. Internet ijtimoiy tarmoqlar asrida yashayapmiz, lekin uning tezligi hech iste'molchilar istagan darajaga chiqmayapti. Nimaga? Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida bo'lib o'tgan matbuot anjumanida O'zbek Telekom aksiyadorlik jamiyati kompaniyasi bosh direktori o'rinbosari Alisher Zafarov buni texnologiyalarning eskiligi bilan izohladi. Optik tolali aloqa hamma joylarga ham yetib bormagan. Uning aytishicha hanuzgacha ATSL texnologiyalardan foydalanilmoqda. Shu yilda o'zida ham juda katta qismi optik tolaliga o'tkazildi. 21-yilda esa to'liq o'tkazish xabaringiz bor, biz 18-yilda oxirida yetgan edik. Rivojlantirish to'xtatganmiz, lekin o'sha mavjud abonentlarni to'liq optik tolali aloqa liniyasiga o'tkazish ishlari bu yil 21-yilda to'liq mavjudini o'tkazamiz va tezlik bilan bog'liq bo'lgan murojaatlarni kamayishiga olib kelamiz. Matbuot anjumanida maktablar qachon internetga to'liq ulanadi degan savolga ham javob berildi. Maktablar, maktabgacha ta'lim hamda sog'liqni saqlash obyektlari. Ularni ularga sifatli xizmat taqdim etish uchun aynan shu optik tolali aloqa liniyalarini aynan shu obyektlargacha yetkazish masalasi turgan edi. Bu yil shu topshiriqqa binoan kichkina son emas albatta 10154 ta maktab, 5781 ta yuqorida aytib o'tdilar maktabgacha ta'lim hamda 3500 dan ortiq sog'liqni saqlash obyektlari. Hozir bu yilni maktablarni 78%gacha yopish hozirgi kundagi o'sha taxminlarimiz, rejalarimiz bo'yicha qolgan sog'liqni saqlash hamda maktabgacha ta'limni 100% optik tolali aloqa liniyalarini yetkazish amalga oshiramiz. Raqamli O'zbekiston strategiyasini amalga oshirish uchun ham bizga zamonaviy axborot texnologiyalari kerak. Xo'sh, 5G O'zbekistonda qachon bo'ladi? Biz ham shu bir paytda o'zida aynan shu 5G tarmog'ini ham rivojlantirish bo'yicha bir qator hozir shartnomalar imzolash, tegishli tashkilotlar bilan shu tarmoqni rivojlantirish bo'yicha o'rganish va rivojlantirish ishlarini bir paytda o'zida olib boryapmiz. Hozirda ham test sinov sifatida yoki ham ishlar ko'rish imkoniyati mavjud. Albatta, qamrov darajasi haqida hali bir to'liq ma'lumot, bir keng ma'lumot bera olmayman, chunki qamrov darajasi hali yuqori emas. Hozirda faqatgina buni rivojlantirish albatta o'sha aholida aynan shunga talab oshishi bilan bir qatorda respublika miqyosida deylik abonentlardan shu talabga tayyor bo'lib qurilmalar haqiqatda keng tarqalgan paytga biz tarmoqni qurib, foydalanish imkoniyatini yaratib qo'yamiz. Yaqinda bilan aloqa operatorining iste'molchilardan 20 milliard so'mni noqonuniy yechib olganligi bo'yicha gap so'zlar tarqaldi. Bunga vazirlik qanday izoh beradi? Bu bo'yicha vazirlik tomonidan hozir asosiy har bitta mobil operatorlari bilan keng qamrovli ishlar olib borilyapti. Bunday kamchiliklarga yo'l qo'yilmasligi uchun bugun chora-tadbirlar belgilangan. Va bevosita har bitta mobil operatorlarini o'zlarining vazifalari belgilab olingan. Bu yerda hozir yana ishchi guruhlar ishlayapti va har bitta mobil operatorlarining faoliyatlari bo'yicha ham olib borilayotgan ishlar o'rganilib, mana shunday kamchiliklarga yo'l qo'ymaslik uchun chora-tadbirlar belgilanmoqda. Yig'ilishda noqonuniy pullar qachon iste'molchilarga qaytariladi degan savol ham berildi. Ta'kidlanishicha, bu bo'yicha maxsus matbuot anjumani o'tkaziladi.